Haqiqiy zo'r narxda sotiladigan furalarni chiqarishda davom etamiz. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rsangiz, narxini oxirida aytib o'taman. Bunaqa narx faqatgina Fura bozor kanalida bo'ladi, akalar. 2010-yilda ishlab chiqarilgan DAF XF 105 460 tl Wilton прицеп bilan komplekt holatda sotiladi. Прицеп yili 2005-yilda ishlab chiqarilgan, holatlari a'lo darajada. Buni hech qanaqa qilinadigan ishlar yo'q. Egalari o'zlari minish uchun tayyor holatga keltirib qo'ygan ekanlar. Hozir endi Germaniyaga срочный ketadigan bo'lib qolibdilar. Shuning uchun, akalar, sotilyapti. Baklari bir tomonda 1 tonnalik, bir tomonda 500 talik bak bilan jihozlangan. Ходовой lari полный qilingan, прицеп ham, тягач ham qilib qo'yilgan, yog'larigacha almashtirib qo'yilgan, filtrlarigacha, amortizatori ham yangi qo'yilgan. Keyin buni 1 yillik litsenziyalarigacha bor. Xullas, olasiz, ishga chiqaraveradigan holatda. Balonlari ham hammasi yangi. Bitta shu прицеп ni ikkita balonni almashtirsangiz bo'lgani. Прицеп i mana мост larni ko'rsangiz bo'ladi. Mers мост da лента akalari ham bor. Прицеп ni mana ichki holatlarini ko'ringlar, chiroyli holatda turibdi. Pollari, tentlari ham zo'r holatda, taxtalari hammasi joyida turibdi, усиленный qilingan. Mana salonni ichki holatlarini ko'ringlar. Har doimgidek ikkitali спальный, sakkiztali mexanik korobkada, lekin buni yurgan masofasini bitta ko'rsanglar, 1 million kilometr masofani bosib o'tgan. Bu yil uchun zo'r пробег bo'ladi, akalar. Taxograf ratsiyalari ham bor. Endi fura narxini eshitdinglar, narxi 31 900 AQSh dollari, yana o'tib beriladi. Aynan Fura bozor kanali obunachilari uchun. Shuning uchun agar bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizga obuna bo'lib qo'yavering. Hali bunaqa narxdagi furalar hali oldinda, akalar. Agar narx-navo haqida kommentariyada qimmat deydiganlar bo'lsa, narx-navosini ham sizlarga uchun solishtirib ham beraveraman, akalar. Yaqinda sotildi, uni ham o'zimiz sotganmiz. 35 ming AQSh dollariga baraka bo'ldi. Uni yili 2009-yil edi. Keyin u past kabina edi. Пробег i 1 million 400 ming kilometr masofadan oshgandi. Buni пробег i 1 million kilometr masofani bosib o'tganda, прицеп ini yili uniki 2008-yil edi. Yana bir marta sizlar uchun solishtirib beraman. Hali bir oy ham bo'lgani yo'q. Uni ham o'zimiz sotganmiz. 30 ming AQSh dollariga baraka bo'lganda. Bu ham DAF XF 105 460 edi. U lekin past kabina edi. Yili 2008-yil голова, прицеп ini yili 2006-yil edi. Keyin uni yurgan masofasi 1 million 700 ming kilometr masofani bosib o'tganda, shu ham 30 ming AQSh dollariga 2 kun ichida baraka bo'lib ketganda. Endi aniq aytishim mumkinki, buni olgan odam haqiqatda zo'r narxga olishi mumkin. Videoga like bosib, eng yaqin fura ishlanishlarga jo'natib qo'ysanglar, hamma uchun manfaatli bo'ladi. Siz sababchi bo'lib mana shu furani zo'r narxda olishi mumkin. Hammaga rahmat.